Yurtimiz taraqqiyotining yangi bosqichida sanoat va iqtisodiy salohiyatni har tomonlama rivojlantirish, eksport salohiyatini oshirishga katta ahamiyat qaratilmoqda. Ushbu yo'nalishda samarali mehnat qilayotgan Olmaliq kon-metallurgiya kombinati jamoasi qimmatbaho va rangli metallar bozorida xaridorgir hisoblangan mahsulotlar ishlab chiqarish hajmini oshirish bilan birga, ularni chet elga eksport qilish tarmog'ini ham ko'paytirmoqda. Olmaliq kon-metallurgiya kombinatida 2021-yilning 1-choragida ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar eksporti bo'yicha salmoqli natijalar qayd etilgan. Kombinat mahsulotlari eksporti geografiyasi: Turkiya, Rossiya Federatsiyasi, Belarus, Qozog'iston, Bolgariya, Ozarbayjon, Qirg'iziston, Ukraina, Polsha, Tojikiston, Indoneziya, Niderlandiya, Xitoy, Turkmaniston, Afg'oniston kabi davlatlarni qamrab olgan. Bugungi kunda global vaksinatsiya boshlangandan buyon jahon bozorlarida uyg'onish yoki o'sib borish ko'rib borilmoqda. Jumladan mis kotirovkalari Londonskiy birja metallarida 9 ming dollardan oshib ketdi. Albatta, bu vaziyat Olmaliq kon-metallurgiya kombinati eksport ko'rsatkichlariga ham ta'sir ko'rsatgan. Jumladan 1-kvartal natijalari bilan 162,5% bajarildi. Bundan tashqari, kombinat tomonidan yangi jahon bozorlariga chiqish ishlari olib borilmoqda. Bugungi kunda kombinat mahsulotlari Qatar, Avstraliya, Polsha va boshqa mamlakatlarga eksport qilinmoqda. 2021-yil yanvar-mart holatiga ko'ra 18090 tonna miskatida eksport amalga oshirilib, reja 127,4%ga uddalangan. Xorijlik importyorlarga 500 tonna miskatdan kassa jo'natilishi belgilangan bo'lib, amalda bu ko'rsatkich 3174 tonnani tashkil etgan holda reja 634,8%ga bajarilgan. Bundan tashqari, mis quvurlarini eksport qilish rejaga binoan 600 tonna bo'lib, amalda esa 1234 tonna mis quvurlari xorijlik iste'molchilarga yetkazib berilgan. Vazifa esa 205,6%ga uddalangan. Rux metalli eksporti borasida ham quvonarli natijalar kuzatildi. Xususan, amalga oshirilishi kerak bo'lgan 11250 tonna rux eksporti amalda 13981 tonnani tashkil qilib, reja 124,3%ga bajarilgan. Mis kuporosi eksporti 552,6%ga, sulfat kislotasi eksporti 540,5%ga, molibden eksporti esa 184%ga uddalangan. Shuningdek, reni, rux kuporosi, kadmiy, volfram, palladiy kabi mahsulotlar eksportida ham ko'zlangan natijaga erishilgan. O'tgan davr mobaynida 29123 tonna sement eksporti ham amalga oshirilganligini alohida qayd etib o'tish joiz. 2021-yilning 1-choragida jami 230 million 948 ming AQSh dollari miqdorida mahsulotlar eksporti amalga oshirilib, reja 162,5%ga bajarildi. Bu natijalar o'z navbatida mamlakatimiz iqtisodiy barqarorligini ta'minlashda alohida ahamiyat kasb etadi.